Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli görmələr. İstiqlal gündəlik xəbərlərimizi görüşünlərini qarşılamız. Mən Abdullah Yalqın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərlərini huzurunuza sunumuz. Qınamız diqqətlər ekranımızda olsun. Amerika Xitayının 10 nəçə şirkətini hərbi sənayət şirkətləri tizimlikəyə kirgizdi. Amerika 10 nəçə Xitay şirkətinin Amerika texnikası bilan Xitay hərbi sənayətiga yordam berishini cheklash uchun ularni hərbi sənayət şirkətləri tizimlikəyə kirgizdi. Amerika vazirining bu vaqtdagi xabarida bildirilishicha, Amerika hukumatı 31 yanvar Amerika Devlet Müdafiye Ministerligi turg'izib chiqqan cheklash tizimlikiga 10dan ortiq Xitay şirkətini qo'shgan bo'lib, mazkur shirkatlarning Xitay armiyasi bilan hamkorlashganligi ilgari surilgan. Bu qarorning asosliq sababi Amerika harbiy texnikasining Xitayga yordam berishga ishiltilishining oldini olish ekan. Xabarda qayd qilinishicha, yangidan qo'shilgan tizimlik Amerika Davlat Mudofaa Ministerligining to'rbetida e'lon qilingan bo'lib, ular Xitayning ichki saqlag'ich o'ziga ishlab chiqarguchi Changjiang daryosi saqlag'ich texnologiya shirkati, sun'iy idrok sohasidagi Kuangxi texnologiya shirkati, lazerlik radar ishlab chiqaradigan Xisei texnologiya shirkati qatorliklarini o'z ichiga oladi ekan. Bildirilishicha, Xitay bilan Amerikaning surkilishi jiddiylashayotgan bir mazgilda bu tizimlikning yangilanishi Amerikaning Xitayning harbiy kuchini kuchaytirib yetishi mumkin deb qaralgan Xitay shirkatlariga diqqat og'dirish va cheklash uchun qo'llanilgan nurg'un tadbirlarning biri ekan. Mazkur qarordan keyin Xitayning Amerikada turishliq bosh elchixonasi buningga norozilik bildirib, Amerikani davlat huquqidan qalaymaqam foydalandi deb ayibladi. Xitay tashqi ishlar ministrligi ham buningga norozilik bildirib, Amerikaning bu kamistish qilmishini tuzatish kerakligi haqida jar soldi. 美国国防部在硅谷等科技重镇设立办公室。Xalqaralıq avtomobil şirkətləri Uyğur məcburi əmgəki haqqında ağahlandırıldı. Xalqara İnsan Haqlarını Közdüş Təşkilatı 1. fevral həmmibab Tesla, Volkswagen, Toyota və Biyadi qatarlıq avtomobil işləb çıxarğıcı şirkətlərini ağahlandırıb, Uyğur məcburi əmgəkidən paydalınıb yasalğan materiallarının təmillə səncirgə kirməsləkəgə kapalətlik qılışını tələb qıldı. Fransiya xalqaro radiosining xabarida bildirilishicha, inson huquqlarini kuzatish tashkiloti 1 fevral e'lon qilgan yangi dokumentda xalqaroliq avtomobil ishlab chiqaruvchi shirkatlarning ta'minlash zanjirida Uyg'ur majburiy amgaki mavjud bo'lishdan saqlanmaganligini ayiblagan. Dokumentda Sharq Turkistondagi Alyomin ishlab chiqaruvchi Xitoy shirkatlarining Xitoy rejimi qo'llagan amgak kuchlarini yotkash planidagi ishchilarni qabul qilganligini isbotlaydigan paketlarning borligi, mazkur yotkash plani bo'yicha Xitoy Sharq Turkistonda Uyg'ur va boshqa turkiy millatlarni Xitoy o'lkalariga surgun qilish orqali majburiy amgakka solganligi qayd qilingan. Inson huquqlarini kuzatish tashkilotining aytishicha, Sharq Turkistonda ishlab chiqarilgan alyominlar Xitoyda avtomobil zapchaslarini yasashga ishlatildi ekan. Orqadan bu zapchaslar xalqaroliq avtomobil ishlab chiqaruvchi shirkatlarga sotiladi ekan. Bu shirkatlarning Birlashgan Davlatlar Tashkilotining prinsipiga asosan majburiy amgak bilan ishlab chiqarilgan mahsulotlarni ta'minlash zanjirida ishlatmaslikka kapolatlik qilish mas'uliyati bor ekan. İnsan haqlarını kuzatish tashkiloti dokumentda hammibab Tesla, Volkswagen, Biyadi va Toyota qatorliq avtomobil shirkatlarining ismini tilga olgan va ular bilan aloqalashib ahvolni ma'lum qilgan bo'lsa-mu, ammo mazkur shirkatlar majburiy amgakka oid qonunsiz qilmish haqida konkret ahvollarni bayqamaganligini aytgan. Xalqaroliq insoniy huquq tadqiqot organlari va aloqador mutaxassislar Xitoyning Sharq Turkistonda necha million Uyg'ur qatorliq turkiy xalqlarni jazo lageri va turmalarga solab qiyin qistaqqa olganligi, tutqunlarni Sharq Turkiston va Xitoy o'lkalarida majburiy amgakka solganligi haqida dokumentlarni e'lon qilib kelmoqda. Halbuki Xitoy rejimi izchil turda irqiy qirg'inchilik jinoyatini inkor qilmoqda. TikTok amaldori yana xubsanlik qildi. 31 yanvar Amerika Davlat Majlisida o'tkazilgan guvohlik yig'inida TikTokning bosh ijroiya amaldori Chu Shouzi yana bir qatim Amerika siyosiy yo'llarining keskin savollariga duch keldi. Amerika Kengash Palatasining a'zosi Tom Cotton uningdan siz Amerika hukumati, Trump hukumati va Biden hukumati aytgan Xitoy rejimi Uyg'urlarga qarshi qirg'inchilik qilyapti degan hukmga qo'shilamsiz deb so'raganda, Chu Shouzi javobdan qochib, TikTok munbirining boshqalarning har qanday tema haqidagi har qanday fikriga hurmat qiladiganligini bildirdi.
Tomkatton onundan qayt-qaytılap Xitay rejimi Uyğurlarga qarşı irqi qırğınçılıq qılıb atamdı degen sualni iki qatım sorğan bolsımı, o yanalı cavab berishdən qaçıp xupsallik bilan gap yorğulatqandan keyin Tomkatton prezident Biden ilgiri Xi Jinpingni diktator dep atığan. Siz buningga qoşulamsız dep sorğanda o men hech qandaq dövlətning rəhbəriga baha bermayman dep cavab berdi. Bu qatımqı guvahlıq yığınıdan keyin Chu Shaozhen'ın Uyğurlar məsələsində yana bir qatım gap yorğulatışı her sahanın küçülük diqqətini qozğan bulup, her qaysı taratqu və sin supalarda onun Uyğurlar haqqıda bergen cevapları keng tarqılıp, intayın köp inkas qozğadı. Və Google, YouTube, Facebook qatarlıq əplərinin Xitayda mən'i qılınğanlığı, amma Xitay Kompartiyası kontrolluqıdaki TikTok'nın Amerika təbəsidə erkin yayrap, nazarat və yaşlarının mıngısını yuyuş bilən məşğul buluşuğu yol qoyulu vatqanlığı qatdıq tənqidləndi. Do you agree with the Trump administration and the Biden administration that the Chinese government is committing genocide against the Uyghur people? Senator, I've said this before. I think it's really important that anyone who cares about this topic or any topic can freely express themselves on TikTok. It's a very simple question that unites both parties in our country and governments around the world. Is the Chinese government committing genocide against the Uyghur people? Senator, anyone, including, you know, you can come in the yes, TikTok yes, and sir, talk yes, about no. this topic I'm asking you, yes, or any no. topic you that matters to you. You are a worldly, cosmopolitan, well-educated man who's expressed many opinions on many topics. Is the Chinese government committing genocide against the Uyghur people? Actually, Senator, I talk mainly about my company, and I'm here to talk about what TikTok does. Yes or no? You're here, allow... you're here to give testimony that's truthful and honest and complete. Amerika bilan Husiylar bir-biriga qarshi bayonotlarni e'lon qildi. Amerika Yemen'de İran kullanıvatkan Husiylarının kuruqluqtan havağa qoyup berildigan başqurulduğan bombasının bitkit qılınğanlığını elan qıldı. Husiylar bolsa Amerikanın bir soda paraxotuğa hücum qılğanlıqlarını elan qıldı. Amerika Merkezi Armiya Komandanlıq Ştabi CENTCOM bayanat elan qılıp Husiylarının qoyup beriliş aldıdaki bir dana kuruqluqtan havağa etildigan başqurulduğan bombasının bitkit qılınğanlıqını bildirdi. Husiylarning harbiy bayonotchisi Yahya Sari X hisobida uchur ham bahrlab Isroiliyaga qarab ilgirlayotgan Amerikaning bir savdo paraxotiga boshqarilgan bomba otganligini bildirdi. U Amerika va Angliyaning hujumlariga javob qaytarishda ishkilanmaydiganligini, Qizil dengizdan o'tgan Amerika bilan Angliya paraxotlarining o'zlari uchun qonunli hujum nishoni ekanligini takrorladi. Husiylarga qarashliq Al-Masira televiziyasining xabarida bildirilishicha, Amerika va Angliya aeroplanlari Yamanning g'arbi shimoliga joylashgan Sada shahrining shimolini bombardimon qilgan. Yamanda Iranning qo'llashi ostidagi Husiylar 31 oktyabrdan tortib Isroiliyaning G'azzadagi hujumlariga javob qaytarishni sabab qilib, Yaman dengiz tavaligida Isroiliya shirkatlariga chetishligi borligini ilgari surgan savdo paraxotlarini musodir qilishni, ba'zilariga uchqu va boshqarilgan bombalar bilan hujum qilishni başlığan idi. Amerika hərbi qısımları nurğun qətim Yemendən etilğan başqurulduğan bomba şundaqla aldınqı günü Husiylarının hücumu səbəblik 3 Amerika əskəri öldürülgəndən kin Amerika bununğa cavab qaytırdığanlığını bildirgan idi. Kanada qoral embargosunu əməldən qaldırdı. Kanada 2020 yıldan bu yan Türkiyəyə müdafiə sənayeti məhsullatları setişini çəkləş embargosunu əməldən qaldırdı. Türkiye Avazı Radyosu haberde bildirilmişçe Kanada hükümeti koral yarak eksport kıldığan şirketlerge karatıp ilan kıldığan bayanatıda 2020 yılı 16 April Türkiye'ye bazı müdafiye sanayeti mahsulatlarını eksport kılış üçün sunulgan iltimaslarını red kılışının başlangıçlığını hatırlatken halda bu siyaset emelden kaldırıldı dedi. Bayanatta Türkiye'ye eksport kılındığan oktora ve koral yarak tizimlikleri şundaklı şirketlerinin ruhsat iltimaslarının Kanada'nın hatarını bahalaş belgilemesi bo'yicha tekshirildiganligi eskertildi. Kanada hükümeti Azerbaycan'ın 2020 yılı 27 sentabr Ermeniya işgaliyeti astidagi zeminlarni azad qilish uchun boshlagan ve 44 kun davomlashgan 2-chi tog'liq Qarabog' urushida Azerbaycan'ni qo'llaganligi sababidan Turkiyaga qarshi qoral embargosi yurgizgan edi. Hürmetli görmelerimiz, şuna kılı bugünkü haberlerimiz müşerde ahırlaştı. Etki programımızı görüşürüzce, aman doğayızlar. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.